o'ziga xos. Asosiysi ularning barchasida qandaydir yangilik bor. Masalan, GM O'zbekiston qo'shma korxonasi yana bir yangi avtomobilni taqdim etmoqda. Tracker deb nomlangan ushbu avtoulov 140 ot kuchiga ega bo'lib, dunyo bozorida xaridorgir hisoblanadi. Prezidentimiz ushbu avtomobilning qulayliklari, imkoniyatlari bo'lganda dizaynni ko'zdan kechirdi. Davlatimiz rahbari loyihalarning ahamiyatiga e'tibor qaratib, avvalo mahsulotlar ishlab chiqarishda xalqaro talablar e'tiborga olinishi, import o'rnini bosuvchi mahsulotlar sonini oshirish, mazkur jarayonlarga xorijiy investorlarni ko'proq jalb etish yuzasidan tegishli topshiriq